Assalomu alaykum barcha-barchaga qadrli yurtdoshlar. Mana bugun 28-fevral haftaning yakshanba kuni Jizzax viloyati Osiyo mashina bozoridan. Xo'p, mana hozir Jigullarga o'tdik. Qo'ldan kelgancha hozir ko'rsatib beramiz narx-navolari bilan, necha puldan, narx, telefon nomerlari bilan aytib o'tamiz. Videomuz ma'qul kelayotgan bo'lsa, video ostida like'ingizni qoldirib, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obязательно podpiska bo'lib qo'ying. Bizning videolar birinchilardan sizda kelib chiqadi. Mana biz hozir qo'ldan kelgancha boshladik, qo'llab-quvvatlab, poddeshkada bo'ling. Kraskasi toza, qanaqa edi markaz? 09mi? 09 yili 97-yil 30 millionga savdo bo'lyapti. Hozir hangama qilyapti mana akalarimiz. Shundan bilsangiz bo'ladi. Xo'p, mana bu yoqda hozir ko'rsatamiz Samara. Aka, savdo bo'ldimi bu? Ha? Savdo? Ha, bo'ldi. Necha pul bo'ldi? Ha? Necha pul? Naqqa 17 bo'ldi. 17 yili? Taksak. Bermadingizmi? Yo, bermadim. 17 ga bermadingiz. Bu savdo buzildi o'rtada bir yarim. Ha. Nima kamchiligi bor? Kamchiligi umuman yo'q bunda. Hamma joyi cho'tkimi? Cho'tki. Olib minadi faqat. Faqat minish kerak. Xo'p, telefon nomerda ayting, klientlar bo'lsa chiqadi. 90 90lik kodi bilan 311 15 25. Hozir atrofini yana bir ko'rsatib o'taman. Lada Samara bitnashka mana. Xo'p. Holati. Maytfonlari bor, chuqur poliklar qilingan. Motor xadovoylarda kamchilik yo'q deyapti. 17 millionga berishmapti. Mana 89-yildan 07 Lada avtomobili. Oq rangli ekan. Xo'p, balonlarimiz holati yaxshi. Polni kraska bo'lgan, ha? Chiqilgan. Xo'p, saka diskada turibdi avtomobil. Gazimiz nechtalik, aka? 80-talik. Necha pul so'rayapsiz? 20. 20? Bozor qancha qildi bozor? Bozor? Ha, Vikipga. Vikipga so'rayapsiz. Vikipga naqqa yo'q, ha? Shunarli. Uni holati. Konkret bo'ladigan joy qancha? 16 aka. 16 bo'lsa ketadi. Telefon nomerini ayting. 90li. 90 kodi bilan 183. 183. Nechi? 43 44. Shu nomerga aloqaga chiqamiz do'stlar, mana 07. Olishimiz mumkin. Holati mu? O'rtacha holatda. Reklama qilamizmi? Mana ko'pchilikka qiziq bo'lgan mashina 011 VAZ 21 011. Xo'p, balonlarimiz o'rtacha holatda. Xo'p, hamma joyi bo'lgan karobka. Hamma joyi kamchilik yo'q, ha? Yo'q. Yil nechchi buni? 84. Pulplar ham bormi deymanda? Bo'ldi, motor usilinli, karobka zadimos 6. 6, ha? Nechchi pul, xo'p? 15 millionga beramiz. 15 million naqd bo'lsa ketadi, ha? Naqd bo'lsa beramiz. Bozor qancha qildi? Bozor 14 million qildi. 14 qilgan 15 ga ketadi. Tushunarli. Gazbalon deyman. Hozir atrofini bitta ko'rsatib yuboring. Holati yaxshi ekan. Suyak butun, ha? Butun, butun. Suyagi butun. Mana dehqonlarga yosh bolalar yangi o'rganayotgan bolalar olib minsa bo'ladi. 15 million naqd deyapti. Mashhur radnoyga o'xshayapti bunday. Holati. Gazi bor ekan. Gazim nechta dedingiz? Gaz 80 talik balon. 80 talik temir gaz balon. Shunarli. Qancha yuryapti shu 80 ta bilan? 240-250. Daliga 300 ham yuradi. Shunarli. Telefon nomerini aytingchi. 99 kodi bilan 084 1846. Tushunarli. Do'stlar, mashina ma'qul kelgan bo'lsa, mana 15 million naqd sanasa ketadi deyapti. Aloqaga chiqamiz. Do'stlar, mana
Vaz 2106 avtomobilimiz hozirgina sotilibdi. Yili necha? 96. 96-yil polni qilib chiqilgan ekanda Abdush, ha? Chin ko'ngildan qilganga o'xshayapti mana. Chotki turibdi, balonlari yangi, Hamilton svet do'stlar. 26 millionga sotilibdi. Вообще чётко тынык турту машина. Салонларын хам көрүп арабыз. Чтобы чаманы билеп, шунга карап сауда кыла берабыз кейин. Хоп, халаты жакшы. Свежи турту. Газ барбы же бензин? Газ. Газ да? Бензин да жүрөдү. Кабе, мен реалдык сатылган наркы 26 миллион. Сатылды мы? Сатылыпты, ха, бу. 06 автомобили. Хоп, достар, мана 07-нин вообще удары чёткиси экан. Хоп, моторимиз оддий мотор деган, экономичный, баллонларимиз янги. Салон қисми свежий. Нимага минилган ака, свежий турибди. Нима, нима иш қиласиз? Ишга борганмиз келган, армияма. Ҳа, ҳарби ишга борилган келинган. Вообще o'zi shu vayenda ishlaydiganlar ko'p 07 ga qiziqadi, ha? Nimagadir. Balonlar yap-yangi. Holati chuqurlar yangi. Gap yo'q. Polik chuqur hammasi bor. Gaz balon va benzindami? Hop. Qancha yuqortsangiz bo'ladi bunga? Metan 75-da, ha? 75 talik zapaska balonlarimiz bor. Benzin de yuradimi? İşledi mi benzin? İşledi, ha? Geldi. Neç pul bo'ldi aka? 25 milyonga bermadingiz. Ya bir ketadi mi? 23 ga ketadi. 25 so'ralyapti. 23 lar bo'lsa ketar ekan. 2002-yil. Hop, kraska qilingan, ha? Родной mı? Родной. Ega bu. Родной ekan dostlar. Yana bir bor ustaga tekshirtirib, bemalol olishimiz mumkin. Buni hech yomon tomon yo'q. Ishonch hosil qilamiz. Variantga bormi ozroq yetmay qolsa? Naqqa ya faqat. 23 million naq bo'lsa, mana akamiz dangal aytdi, vayenada ishlaydi ekan, ishga uyga minilgan mashina. Xo'p, telefon nomerini aytamiz. 90'lık kodu bilen 486 93-35. Kayırdı ki bu? Cizak şakardı ki, ha? Gap yok. Buna kası kamdan kam çıkardı dostlar. Olamız, savdanı kılamız, minamız. Mana yana bitti 2000'inci 07 avtomobili. Sırdaryan'ınki mi? Evet, Sırdaryo. Maşinası, balonlar ortaça. Ortalar yangi ekan. Tushunarli. Salonimiz qilib chiqilgan, svejiy turibdi. Tak, chuqurlar qilingan, polik, linonim hammasi joyida. Usti ham qilinib chiqdi. Usti ham qilingan. Gaz balonimiz 75, 80. 80 tami. 80 ta zapaska balonlar bor. Benzin yuradimi yo'qmi? Yo'q, yurmaydi. Hop, mana holati, tashqi ko'rinishi. Motorlar qanday? Kamchilik yo'qmi? Moypoy yemaydi. Zadni moz, qadavoy, hammasi chotkimi? Nechi pul endi bo'lishi? 22 deyapti. 22. 20 naq bo'lsa ketadimi? Ketib qoladi. Tushunarli. 20 mana 20 bo'lsa ketar ekan. Telefon nomerini aytingchi. 99lik. 99 kodi bilan 045. 045. 52-88. Xo'p, do'stlar, aloqaga chiqamiz. Shu Sirdaryo tomonlarda yashasangiz, marhamat, olishingiz mumkin, yaqinroq. Variant yo'q, ha? Bormi? 10 million berib, qolganini kelsa bo'ladi, ha? 15. Pashti to'lib qo'yadi-ku 15 bersa. Yaxshi, davay. Oq, nomerda aytdik. Savdoingiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, 89-yilda Merskovich avtomashinasi umuman xarajati yo'q ekan, hamma joyi 100% qilib chiqilgan. Motor, qadavoy, hamma joyi umuman kamchilik yo'q deyapti. Endi betida ozmoz bor,
Atak yolda qolmaysiz. Samarqandnikimi? Samarqandnik. Mana yuk ortib bemalol xo'jalik ishlariga minsab bo'ladi. Balonlar yangi turibdi, oldi orqada ekovi ham yangi ekan. Aytilish narxi 15 million deyilyapti. Kelishiladi. Gaz balon nechtalik aka? 100 talik gaz balon. Qancha yuryapti? 350-360 km. Gap yo'q. İşler hem sivilce turuptu dostlar. Bunlar yüge mingemiz değil mi fakat buna? İşem kumagen yok şey yaptık mı? Gel yok. Az telefon numarını sorabilemiz. Vapşi halatı yakışı turuptu dostlar. Telefon numarı da etin yage? 94 kodu bilen. 571. 17-69. 15-16'a ötesi mi? Oldu geldi. Aytin. 88'lik 233 17-69. Samarqandniki. Özüm Osmat'tan. Boldu gap yok dostlar. Savdoni qilamiz. Mashinaga gap yok. Xo'jalik ishlariga bosamiz. Obuna bo'lganmisiz? Hechisi bo'lmagan. Obuna bo'lib qo'yingda. Kamoliddin us. Kirasiz YouTube'ga ko'raverasiz narx-navoni. Xo'p dostlar. Mana talablarga ko'ra Vaz 21011 avtomobili. Yil necha aka? 77. 77-yil. Bizdan ancha katta ekan. Shunda necha kirgan bir 40 ga kirgan o, 40 tadan bo'lsa. 48 ga kirdi. 48 ga. Yek gap yo'q, 48 ga kiribdi. Gap yo'q. Hali tirik. Hali tirik. Balonlar yap-yangi. Gaz balon bormi? Açamız mı? Açılmaydı. Açılmaydı. Kanda bu, açmayız mı? Kalp. Ha, kalp de buraş gerek, şunerli. Salon kısmını bir körüp çıkamız. Başkayım mı? Tamam. Ana, polikler kılıngan, leonlar kılıngan, çikol bor. Şunerli, sveci turptu. Motor, kada boy kanda? Çotki. Kamçılık yok mu? Neç pül? Sal keliştirin 15 demek. 10 nak bosa ketadı mı? 10. 10 bosa. 12. Var bir 2 koşu yaptı da. 10 bosa beri örüyorum. Nak klient var bana. Sırası çıkardı. Kullas dostlar 12 milyon kelişemiz. Savdanı kılamız. Telefon numarı da etin ki? 33 kodu bilen. 170. 97-97. Maşina. Harajat yok eken, motorlar çotka emas. Aloqaga chiqamiz dostlar. Savdoni qilamiz. Xo'p, mana egalaridan Moskvich, ya'ni Merskvich. Jiguli korobka. Nima korobka? Jiguli korobka ekan. Pulti bor. Pulti bor, xo'p. Tashkentskimi? O'zim nomimda. O'zingiz nomingizda? Qilib beraverasiz dokument. Balonlar qanday? Yangi. Balonlar yangi ekan, ko'rinib turibdi. Nechtalik? Doim yuradi. Kapotini ochib. Ichki holati. BMW sedan. To'yga minsa bo'ladi-ku bu mashina, to'yga. Mana, xo'p, o'va. Meni Cobalt'imda ham bunaqa sharoit yo'q lekin. Mana yerga bir chop bo'lib tiqdingizmi deyman sizga, ha? Bunaqa emasmi? Nechtalik gazi? 80 ta gaz. Zapaska balon bor, benzinda yuradi. Nech pul? Pulini? Mhm. 10 million bo'lsa beraman. 10 million. Pas yo'qmi? Sanasi yo'q. Oxirgi taqilgani 10 million, ha? Mana do'stlar, 10 millionga. Ammo joyi chotki, ha? Ko'rsatingchi motorni. Motorni ham bir ko'raylik qani. Xullas do'stlar 10 millionga kommentariyada yozamiz. Arzidimi yo'qmi mashina? Ma'qul kelsa telefon nomerlariga aloqaga chiqamiz. Savdoni qilaveramiz. Antifrista, ha? Ha. Akkumulyatorlar yaxshimi? Yangi. Akkumulyatorlar, motorlar kamchiligi yo'q. Tushunarli. Telefon nomerini aytingchi. 93 kodi bilan 303 0026. 0026. Qayerdiki dedingiz? Toshkent.
Toshkent. Yo'q, o'zi qayerda? Forishda. Forishda, ha? Xullas, do'stlar, aloqaga chiqamiz, ma'qul kelgan bo'lsa. Ko'rdik holatini. Mana petnashka so'raganlarga ko'pchilik so'rashgandi petnashkada. Charchamayapsizmi aka? Qandaymi? Ahvollar yaxshimi? Tinchmi? Balonlarimiz uzr. O, balonlarimiz sakadiskada. Motorlar qanday aka? Motor zo'r, moy yemaydi. Moy yemaydimi? Xarajatlar yo'q, ha? Kamchiligi yo'q. Olish kerak minishga. Olib minish kerak, deng. Kamchiligi mana to'g'ri. Voy. Chidamasam. A, qatroq tortish kerak. Ta'chilamayman. Endi men anov GM dikini ochib olib o'rganib qopman. Do'stlar, mana sveji holatda turibdi. Orqalari. Gaz balon bor, ha? Ha, 80 talik gaz balon. Yana qolgan narsalar bilan desam-da. Yo'q, ular qo'shilmaydi, hazillashdim. Nech bul aka? Aka qancha so'raymiz? 30 bo'lsa kami yo'qmi? Ozmas kelishamiz. Variantchi. Faqat narxga. O'z Jizzaxda hamma narxga sotadi. Shuning uchun arzon narxda o'zimizda. Boshqa joylarda qimmat, chunki variantni beradi. Maktab qo'yakda Jizzaxda ham. Albatta. Do'stlar, xullas, aloqaga chiqamiz. Telefon nomer 99 kodi bilan 708 0084. Mana petnashka so'raganlarga aloqaga chiqamiz, savdoni qilamiz. Xo'p, do'stlar, mana sveji holatda turgan 011 chani ko'rsatamiz hozir. Oq rangda ko'rib turibmiz. Xo'p, saka diskalarda o'zini saka diskalarida motor hamma joyi cho'tki deyapti. Xarajati yo'q ekan. Salon qismlari ham вообще idealni qilib chiqilgan mana. Chiqollar, linonim, polik hammasi olib minishga arziydigan mashinani ko'rsatayapman do'stlar. Mana chiq holatlari, kolonkalar bor, mikrofonlar joyida. Так, 80 talik gaz balon. 80 tam 75 dan bu. 80. 80 ta, ya? Shunka bo'lgan polni. Ha, yetib. Benzinda yuradi, ha? Benzinda yuradi, yaxshi. Xo'p, xo'p, xo'p deganda yo'llarni chiroqchilar yonar ekan. Rulchalarni ko'ryapmiz. Bardachoklar bor. Xo'p, do'stlar, mashina 20 million deyilyapti. Kelishtiriladimi, yo'qmi, unisini bilmam. Egasi ketibdi, to'g'risi. Hozir telefon nomerni qo'yamiz, aloqaga chiqamiz, savdoni qilaveramiz. Hech qayerda kamchiligi yo'q dedi. Telefon nomerni ayting aka. 91 kodi bilan 209 0088. Mana mashinamiz yopingda bir oldi videoni ko'rsatib o'raylik. Mana do'stlar.